Assalomu alaykum, chora va baraka kanal obunachilarimizni, bizni kuzatayotgan hamyurtlarimizni, muxlislarimizni. Mana bugun kanalimiz orqali simental sigirlarimiz sotildi. Bir soat o'tmay kanalimizdan 3ta simentalimiz Namangan viloyatiga sotildi. Akalarimizga kelib 3ta sigirni olishdi. Ya videomiz yoqsa qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lib qolasiz, obuna bo'lmaganlar. Bemalol bexijolat kelasizlar. Kanal orqali 3ta sigirimiz sotildi. Namangan viloyati Chustga sotildi. Buni ortamizda o'zgarib. Zo'rlar. Mana shu akalarimizni olishdi. Aka, necha pulga oldingiz 3ta sigirni? 62 million 800 ga oldingiz-a? Mol yoqdimi aka? Sifat ekan mol. Ha, doim eshigimiz ochiq fermaga. Bemalol kelib. Avring, nech ikkalasi, uchalasi ham sog'inmi? Yo'q, ikkitasi bo'g'oz. Ikkitasi bo'g'oz. 8 oylik. Boshqa obunachilarga nima deysiz? Maslahat berasiz, mana shunaqa sigirlarni olishni. Sigirlarni sifatlari bor yana, zo'rlari. Rozimisiz aka? Rozimisiz aka, olgan molingizdan, bergan pulingizdan? Rozi bo'ling aka. Oyoqlari, to'rt terilari hammasi joyida. Yedishtilarni ko'rib oldinglar, to'rt terilarni. Tekshirib olishdi. Tekshirib oldinglar? Tekshirib oldinglar? Ha, tekshirdim. Javobimni oldinglar. Oyda. Nuqta yo'q ekanmi aka? Yo'ldan bitta olasizlar. Mana Shopir akamizni. Namangan bo'ladimi, Samarqand bo'ladimi, Buxoro bo'ladimi? Bu joyga olib borib beradi. Nomeringiz necha? 308 14 12. Mana hurmatli obunachilarimiz, bemalol bexijolat telefon qo'ysanglar, olib borib beradi. Qarab kiram, nima tursin. Dastavkalarimiz bor. 3ta sigirimiz sotildi kanalimiz orqali. Ona bola sigirimiz. Bolasi erkak. Sigirimiz Namanganga Chustga sotildi. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Mana bolasi. Sizlarga ham ilohim mana shunaqa sigirlar uyinglarda ko'payaversin. Hafta kuniga bugun shanba 4-iyun. Ketdi. Sigirlarimiz. Bo'yniga nuqtada borasan o'tib ketadi. Yaxshilikka boqinglar mollarni, aka. Bemalol bexijolat kelaveringlar. Yaxshi e'tibor beringlar Namanganga. Namangan nomeri. Mana ketdi Namangan. Aka, yaxshi boring. Ketdi. Sağ bo'lasiz, salomat bo'lasiz, bemalol bexijolat. Salohiyat nomer qoldiramiz, telefon orqali kelaverasiz.